Zamonaviy dunyoni nimasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Albatta mashinalarsiz. Ular bizni ishga va supermarketga olib boradi, sayohat olamini kashf qilishimizda yordam beradi, xaridlarimizni eltib beradi va Formula 1 poygalarida bizni zavqlantiradi. Inson va mashina juftligida hozir vaziyatni aynan inson boshqarmoqda. Ammo bir qancha vaqt o'tib, balki qisqa fursatlarda avto butkul o'zgacha ko'rinish oladi. Biz kelajak avtolarini boshqara olamizmi yoki aksinchami? Inson uning mashinasi qanday bo'lishini belgilay oladimi? Keling, bilib olamiz. Elektr va boshqa alternativ yoqilg'i. O'zining uzoq tarixida avtomobil asosan benzindan foydalangan. Aynan u zamonaviy avtolarni harakatga keltiruvchi kuch. Kelajakda odamlar zararli yoqilg'idan voz kechadi. Mashinalar elektrda yuradi. Mutaxassislar 20 yildan keyin sotuvdagi avtolarning yarmi elektrokar bo'ladi deb ishonishmoqda. Ayoqish o'rniga haydovchi elektr quvvatlagichli stansiyaga keladi yoki simsiz quvvatlagichdan foydalanadi. Qualcomm kompaniyasi hatto dinamik quvvatlash tizimini ishlab chiqmoqda. Asosiy platformani asfalt ostiga o'rnatiladi va avtomobil harakat vaqtida quvvat oladi. Elektrga raqobatchi vodorod dvigatellari bo'ladi. Ular bir martalik quvvatda juda uzoq masofani bosib o'tishi mumkin. Shuningdek, quyosh batareyalaridagi mashinalar. Haydovchisiz avtomobil. Kruiz nazoratda oyog'ini pedaldan olish yoki parkovka paytida qo'lini ruldan olishni haydovchilar hozir ham qila oladi. Keyingi qadam 100% avtonomiya. Inson ko'zi ko'plab datchik va lazerlar o'rnini bosa oladi. Bu avtomobilga navigatsion qarorlarni mustaqil qabul qilishga yordam beradi. Bunday mashinalarni istalgan odam boshqarishi mumkin bo'lgani uchun mashinalar soni kamayadi. Chunki haydovchini kutishga hojat qolmaydi. Avtomobil shaxsiy yordamchiga aylanadi. Tanlangan dastur ishga olib boradi, keyin bolalarni maktabdan oladi, kechqurun esa siz bog'da sayr qilayotganingizda supermarketdan mahsulotlarni olib uyingizga eltadi. Yuqori xavfsizlik. Zamonaviy avtolarda sayr qilishning eng noqulay tomoni halokatlar. Kelajakda sun'iy intellekt asabni buzuvchi tiqilinch va dahshatli halokatlar masalasini hal qiladi. Avtomatik avariyaviy rul boshqaruvi tormoz va yo'nalish o'zgarishiga javobgar bo'ladi. To'qnashuv oldini olishga yordam beradi. Kamera atrofdagi barcha piyoda va velosipedchilarni ilg'ab oladi. Shinalar ham yordam beradi. Maxsus simsiz datchiklar orqali ular yo'lning holati va mashina tizimidagi harorat haqida ma'lumot beradi. Shuningdek, ob-havo sharoitiga ham moslashadi. Masalan, mashina ho'l yerda sirpanmasligi uchun bosimni oshiradi. Shuningdek, avto boshqa mashinalar yo'ldagi belgilar bilan o'zaro uyg'unlikda harakat qiladi. Kompaniyaning yana bir ishlanmasi haydovchi mashinani xavfsiz boshqara olish qobiliyatini aniqlaydi. Alkogolni sezuvchi sensorlar yoki yuz ifodasini ilg'aydigan kameralar. Ford hatto elektrokardiografiyani ham qo'shmoqchi. U o'rindiqdagi datchiklar orqali yurak urishini nazorat qiladi. Uchar mashinalar. Osmondagi mashinalar yangi avlodning eng sevimli orzusi. Uchar mashinalar kelajak haqidagi har bitta filmda bor. O'nlab kompaniyalar bir nechta prototiplar ustida ish olib borishdi. Ayrimlari parrakli vertolyotga, boshqalari qanoti yig'iladigan samolyotga o'xshaydi. Boshqasi ulkan kvadrokopterga. Dastlab odamlar uchar taksiga o'tirishadi. Uber kompaniyasi shu yili bir necha konferensiyalarda o'z Uber Air kelajak mashinalari uchun bekatlar haqida aytib o'tdi va bir necha loyihalarni namoyish qildi. Havo mashinalari uchun ilk parvoz zonasini ochish Melburnga nasib etadi. Shundan keyin shaxsiy qaldirg'ochlar ham ucha boshlaydi. Shaharlarning tashqi qiyofasi keskin o'zgaradi. Havoda ham tiqilinchlar yuzaga keladi. Havo koridorlarini o'rnatish, parvoz balandligini aniqlash va uchish apparatlarini nazorat qiluvchi boshqa qoidalarni o'rnatish kerak bo'ladi. Individual va texnologik avto. Avtomobillar uchun tashqi ko'rinish urfi doim o'zgarib turadi. 22-asrda mashinalarni personal holga keltiradi. Bu nafaqat uskunalar paneli, salondagi qulayliklar uchun, balki mexanizm va avtoning tashqi ko'rinishini ham betakror qilish mumkin. Istasang kinodagi kabi avto yarat. Xohla o'z tentakoni chizmang bo'yicha. Bularning bari detal va korpuslar 3D bosmasi va innovatsion xomashyo. Uglerod tolash sabab kelajak texnologiyasi ham o'zgaradi. Sensor urfdan qoladi. Mashinani qo'l harakatlari, ishoralar va xayol kuchi bilan boshqarish mumkin bo'ladi. Uskunalar paneli haydovchiga kerakli ma'lumotlarni u chalg'imasligi uchun old oynaga chiqarib beradi.
Hozirdayoq egasini yaqinlashgandanoq tanib, eshikni ochib beradigan avtolar bor. O'z-o'ziga mexanik. Kelajak mashinalari o'zidagi muammolarni mustaqil aniqlay oladi. Dasturiy ta'minotdagi buzilishlarni o'zi tuzatib, kerak bo'lsa ustaxonaga yozilib, zarur detallarning 3D bosma shakliga buyurtma beradi. 100 yildan keyin Xitoydan ehtiyot qismlarini kutib o'tirish aktual bo'lmaydi. Texnik printerga individual shablonni kiritadi va bir necha daqiqadan so'ng mashinangiz yangigina bo'ladi. Bir narsani aniq aytish mumkin. Bizni texnologik tsunami kutmoqda. Kelajak avtolari hozirgisidan bir paytlar ot aravalar ilk mashinalardan farqlangani kabi farq qiladi. Mashinalar insoniyat tarixidagi energosamarali, xavfsiz va zararsiz bo'ladi. Nima deb o'ylaysiz? Qaysi qism eng avval paydo bo'ladi? Javobingizni izohlarda yozib qoldiring va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Siz bilan Ong kanali bo'ldi. Ko'rishguncha.